Ishoq TV. Muhiddin Arabiy. Bu rivoyat Muhiddin Arabiyning Shajaratul Kawn nomli asaridan olingandir. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ibn Abbos radhiyallohu anhudan Muaz bin Jabal rivoyat qiladi. Bir kuni Madinalik sahobaning uyida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda jamoat bo'lib suhbatlashib o'tirgan edik. O'sha payt tashqaridan bir ovoz eshitildi. Ey uy egasi, ey ichkarida o'tirganlar, uyga kirsam maylimi? Sizlarda bir gapim bor, sizlarda bir iltimosim bor. O'tirganlarning orasida eng kattasi va ulug'i payg'ambarimiz bo'lganligi uchun nima deb javob berar ekan deb hamma sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qaradi. Hayron bo'lib qolgan sahobalarni ko'rgan payg'ambarimiz ularga qarab shunday dedi: Bu kelib turgan kim ekanligini bilasizlarmi? Biz hammamiz javoban eng yaxshi biluvchi Alloh va uning rasulidir dedik. Bunga javoban payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shunday dedi: U la'natli iblisdir, shaytondir. Unga Allohning la'nati bo'lsin. Shunday deyish bilanoq Hazrat Umar radhiyallohu anhu: "Ya Rasululloh, uni o'ldirishimga ruxsat bering" dedi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ruxsat bermadi va shunday dedi: Tegma, ey Umar. Alloh unga muhlat berganini bilmaysanmi? Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam: Eshikni ochinglar, kirsin. Bu yerga kelish unga amr qilingan. Uning aytganlarini diqqat bilan eshitinglar va tushunishga harakat qilinglar. Eshikni ochdik. U kirdi va u bizga ko'rindi. Qarasak, qari, ko'zlari g'illay, ko'saligidan yoqida 6 ta yoki 7 ta soqol osilib turibdi. Otlarning qili kabi. Ko'zlari tepaga qaragan, boshi fil kallasi kabi katta. Keyin o'sha la'in salom berdi. Uning salomiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam: Salom Allohnikidir, ey layin. Bir ish bilan keldim deding. Nima ishing bor? Mening bu yerga kelishim o'z xohishim bilan emas, balki majbur bo'lib keldim. Qanaqa majburiyat? Izzat sohibi Allohdan bir farishta kelib menga dediki, Alloh senga Muhammad sallallohu alayhi va sallamning yoniga xoruzor bo'lib borishingni amr etdi. Unga borib odamlarni qanaqa qilib aldashingni ochiq oydin aytasan. Va Muhammad sallallohu alayhi va sallam sendan nima so'rasa, hech yolg'on aralashtirmasdan to'g'risini aytasan. Keyin Alloh menga: agar yolg'on gapirsang, seni kul qilib yuboraman va dushmanlaring oldida seni sharmanda qilaman. Xullas, ey Muhammad, o'sha amr bilan yoningga keldim. Xohlaganingni so'ra. Agar so'raganlaringga javob bermasam, dushmanlarim meni mazoq qiladi. Men uchun dushmanga mazoq bo'lishdan og'irroq narsa yo'qdir. Modomiki yolg'on gapirmas ekansan, unda aytchi, odamlarning orasida eng yomon ko'rganing kimdir? Sensan, ey Muhammad. Alloh yaratgan narsalarning ichida eng yomon ko'rganim sensan. Mendan keyinchi? Allohdan qo'rqqan yoshlar. Ular borini Allohga beradi. Ulardan keyinchi? Sabrli va shubhali narsalardan ehtiyot bo'lgan olimlar. Keyinchi? Tozalik va yuvishda 3 martadan yuvadigan odamlarni. Undan keyinchi? Ehtiyojini hech kimga bildirmaydigan sabrli kambag'alni. Ahvolidan hech ham shikoyat qilmaydi. Xo'p, bu faqirning sabrli ekanligini qayerdan bilasan? Ehtiyojini o'ziga o'xshagan ojiz bandalarga aytmaydi. Kim o'z dardini odamlarga 3 kun orqama-orqa aytsa, Alloh uni sabr qiluvchilardan deb hisoblamaydi. Xullas, sabrli odam bunaqa qilmaydi. Men esa ularning sabrini xatti-harakatidan va shikoyat qilmasligidan tushunib olaman. Keyinchi, shukr qiluvchi badavlat odamni. Boyning shukr qiluvchi ekanligini qayerdan bilasan? Topgan dunyosi halol bo'lsa va kerakli narsalarga sarf qilsa, u holda u shukr qiluvchilardandir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mavzuni o'zgartirib boshqa savol qo'ydi. Xo'p, mayli. Aytchi, ummatim namoz o'qiganida holing nima bo'ladi? Yo Muhammad, mening isitmam oshadi va titrayman. Nega eylayin? Chunki bir qul Alloh uchun sajda qilsa, martabasi bir daraja yuksaladi. Ro'za tutganda-chi? U paytda iftorlikkacha bog'lanib qolaman. Hajga borsa-chi? U paytda jinni bo'lib qolaman. Qur'oni Karim o'qiganlarida-chi? Unda erib ketaman, xuddi olovda erigan qo'rg'ashin kabi. Sadaqa berganlarida-chi? Sadaqa beruvchi meni arra bilan ikkiga bo'lgandek ikkiga bo'linaman. Nega ikkiga bo'linasan, ey Abu Murra? Mayli, bunga ham javob beray. Chunki sadaqada 4 ta go'zallik bor. Ularning birinchisi Alloh taolo sadaqa bergan odamning moliga baraka beradi. Ikkinchidan, ana shu sadaqa egasini xalqqa sevdiradi. Uchinchidan esa Alloh sadaqa egasi bilan jahannam o'rtasiga sadaqani parda qilib qo'yadi. To'rtinchidan esa Alloh taolo sadaqa tufayli egasini baloyu musibatdan saqlaydi. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iblisdan sahobai kirom haqida savollar so'radi. Abu Bakr haqida nima deysan? U johiliya davrida ham menga itoat qilmagan. Islom kelgandan keyin qanaqa qilib menga itoat qiladi? Umar bin Hattob haqida nima deysan? Allohga qasamki, uni ko'rganimda qo'rqqanligimdan hamon qochaman. Usmon bin Affon haqidachi? Undan qattiq uyalaman. Xuddi Rahmonning farishtalari undan uyalgani kabi. Xo'p, Ali ibn Abu Tolib haqida nima deysan? Qani endi undan bir qutulsam. U yolg'iz qolsa-yu va meni ham yolg'iz qoldirsa. Lekin men uni yolg'iz qo'ysam ham u meni o'z holimga qo'ymaydi. Ummatimga baxt ato etgan va seni oxiratgacha shaqiy qilgan Allohga hamd va sano bo'lsin. Yo'q, ey Muhammad, qani ummatingning baxti? Men oxiratgacha tirik ekanman, sen qanaqa qilib ummatingni baxtli ko'rasan? Men ularning qon tomirlariga kirib, go'shtlariga aralashaman. Ular mening bu holimni ko'rmaydilar va bilmaydilar ham. Meni yaratgan va oxiratgacha muhlat bergan Allohga qasamki, ularning hammasini yo'ldan ozdiraman. Johil bo'lsin, olim bo'lsin, ummiy bo'lsin, o'qimish bo'lsin, gunohkor bo'lsin, obid bo'lsin, xullas hech kim mendan qutula olmaydi. Faqatgina Allohning xolis qullarini yo'ldan ozdira olmayman. Sen uchun ixlos sohibi bo'lgan muxlis qullar kimlardir? Bilmaysanmi, ey Muhammad, kimki dirham va dinorni sevsa, u Alloh oldida ixlos egasi emasdir. Agar dinor va dirhamni sevmaydigan va maqtanishdan hazar qiladigan odamni ko'rsam, unda u odam ixlosli ekanligini bilib olaman va undan qochaman. Maqtanishni sevgan va yuragi dunyoviy orzularga bog'liq bo'lgan qul oralaringizda menga eng itoatli qul o'shadir. Bilmaysanmi, gunohlarning eng kattasi dunyo sevgisidir. Bilmaysanmi, yo Muhammad, boshliq bo'lish sevgisi ham eng katta gunohlardandir. Yo Muhammad, bilmaysanmi, meni 70 mingta bolam bor. Ularning har birini maxsus bir ish bilan tayin qilganman. Keyin ana shu bolalarimning har birining yonida yana 70 ming xizmatchi shayton bor. Ularning ba'zilarini olimlarga, ba'zilarini yoshlarga, ba'zilarini qariyalarga, ba'zilarini esa qariya ayollarga. Yoshlarga keladigan bo'lsak, ular bilan oramizda hech bir kelishmovchilik yo'q. Ular bilan yaxshi kelishamiz. Yosh bolalarga kelsak, ular bilan biznikilar xohlaganidek o'ynaydi. Ba'zi birlarini ko'p ibodat qiluvchilarga va ba'zilarini esa zohidlarga dard qilib qo'ydim. Shaytonlar ularning yoniga borib har xil ahvolga soladi. Yonidan hech ketmaydilar. Oxir oqibat obidlar sabablarni so'kishga boshlaydilar. Natijada ularning ixloslarini olib qo'yaman va qilgan ibodatlari ixlossiz bo'lib qoladi. Lekin ular buning farqiga borishmaydi. Bilmaysanmi, ey Muhammad, rohib Barsisa 70 yil Allohga ixlos bilan ibodat qilgan edi va shunday darajaga yetdiki, Allohning ehsoni bilan qaysi bir kasal uchun duo qilsa, u kasal odam darhol shifo topib ketar edi. Keyin men uning iziga tushdim. Hech qo'yib yubormadim. Zino qildi, odam o'ltirdi, oxirida kofir bo'ldi. Bu o'sha kimsadirki, Alloh taolo Qur'oni Karimda shunday deydi: Shaytonning holi kabidirki, u insonga kofir bo'l dedi va u kofir bo'lgach, o'shanda shayton men sendan uzoqman, men olamlarning Robbi bo'lgan Allohdan qo'rqaman dedi. Bilmaysanmi, yo Muhammad, yolg'on gapirish mendandir va ilk yolg'on gapirgan ham menman. Har kimki yolg'on so'zlasa, u mening do'stimdir. Har kimki yolg'on qasam ichsa, u ham mening sevgilimdir. Bilmaysanmi, yo Muhammad, men Odam alayhissalom va Havoga yolg'on qasam ichdim. Darhaqiqat men sizlarga nasihat berguvchiman dedim. Men bunday qilaman, chunki yolg'on qasam ichish mening ko'nglimning xursandchiligidir. G'iybat va so'z tarqatishga kelsak, ular mening mevalarim va rohatimdir. Har kimki taloq bilan qasam ichsa, u gunohkor bo'lish xavf ostidadir. Xoh bir marta bo'lsin, xoh rost narsa bilan qasam ichsin, har kimki taloq so'zini og'ziga olsa, haqiqat aniq bo'lgungacha jufti o'ziga harom bo'ladi. Va ana shu tariqa ulardan qiyomatgacha hosil bo'lgan farzandlarning hammasi zino farzandi bo'ladi. Og'zidan chiqqan taloq so'z tufayli hammasi jahannamga kiradi. Yo Muhammad, namozni kechiktiradiganga kelsak, Uni ham aytib beray. Namozxon qachonki namoz o'qimoqchi bo'lsa, uni ushlab, hali vaqting bor, sening ishlaring ko'p, ishlaringni bitirib ol, keyin o'qiysan deb vasvasa beraman. Va u vaqti o'tib ketgach qazo qilib o'qiydi va bu sababli uning namozi yuziga solinadi. Agar u kimsa meni mag'lub qilsa, unda unga odam shaytonlarini yuboraman va ular uni namozdan qoldiradi. Agar o'shanda ham mag'lub qilsa, u holda unga namoz paytida kelaman va o'ngga qara, chapga qara deyman. U esa qaraydi. O'sha aytganimni qilgan odamning yuzini sipab peshonasini o'paman. Bundan keyin unga sen abadiy yaramas ish qilding deyman va uning xotirjamligini buzaman. Sen ham bilasan-ku ey Muhammad, kimki namozi atrofga qarasa, Alloh uning namozini qabul qilmaydi. Agar o'shanda ham unga mag'lub bo'lsam, namozni yolg'iz o'qigan paytida boraman va unga namozni tezroq o'qishni buyuraman. Va u esa amrimni bajo keltirib namozini tez-tez o'qiydi, xuddiki xo'roz yerdan don yig'gani kabi. Agar mag'lub bo'lsam, unda jamoat bilan namoz o'qiganida uning yoniga boraman va boshiga ip bog'lab imomdan oldin sajda va ruku qildiraman va imomdan oldin sajda va rukudan turg'izaman. U odam shunday qilganligi uchun qiyomatda Alloh uning boshini eshakning boshiga aylantiradi. Agar u odam yana g'olib bo'lsa, unda unga namozda barmoqlarini qitirlatishini buyuraman. Natijada u menga tasbih aytganlardan bo'ladi. Lekin bu ishni namoz ichida qildira olsam, agar u meni yana mag'lub qilsa, uning yoniga yana boraman va bu safar namoz paytida uning burniga uflayman. Men uflashimdan u esnaydi. Agar u esnashida og'zini qo'li bilan yopmasa, uning ichiga kichkina shayton kiradida dunyoga bo'lgan hirsini va dunyoviy maqsadlarini ko'paytadi. Ana bundan keyin o'sha kimsa bizga itoat qiladi. Aytganlarimizni eshitib bajo keltiradi. Sen ummatingni qanaqa qilib baxtli deysan? Men ularga ne-ne to'zoqlar quraman. Miskinlarning, chorasizlarning va bechoralarning yonlariga boraman va namozlarni tark etishni buyuraman. Va yana namoz sizlar uchun emas, namoz boylarga va sharoiti yaxshi bo'lganlar uchundir deyman. Keyin bemor va kasallarga boraman-da, namoz o'qima deyman. Chunki Alloh taolo Nur surasida 61-oyatda kasallarga qiyinchilik yo'q degan deyman. Namozni shifo topganingda o'qiysan deyman va u namozni tashlab qo'yadi, hattoki kufrga ham kirib ketishi mumkin. Agar u namozni tark etib o'lib ketsa, Allohning huzuriga chiqqanda Alloh unga g'azablanadi. Ey Muhammad, agar mana shu so'zlarimga yolg'on aralashtirgan bo'lsam, meni chayon chaqsin, hamda agar yolg'on aytgan bo'lsam, Alloh meni qul qilib yuborsin. Yo Muhammad, sen ummating uchun nega xursandsan? Holbuki men ularning 1/6ini dindan chiqardim. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam esa iblisga qisqa savollar bera boshladi. Ey layn, sen kim bilan birgalikda o'tirasan? Foiz yeguvchi bilan. Do'sting kim? Zinokor. Kim bilan yotasan? Mast bilan. Mehmoning kim? O'g'ri. Elching kim? Sehrgarlar. Ko'zingning nuri nima? Xotinni taloq qilish. Sevgiling kim? Juma namozini o'qimay qo'yganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mavzuni ozgina o'zgartirib, boshqa savollarga ko'chdi. Ey la'natli iblis, seni qaysi narsa ranjitadi? Alloh yo'lida jihodga chopgan otlarning kishnashi. Xo'p, unda sening jismingni nima eritadi? Tavba qiluvchilarning tavbasi. Jigaringni parcha-parcha qiladigan narsa nima? Tuni kuni Allohga istig'for aytish. Yuzingni burishtiradigan narsa nima? Yashirin sadaqa. Ko'zlaringni ko'r qiladigan narsa nima? Tungi namoz. Boshingni egdiradigan narsa nima? Jamoat bilan o'qiladigan namozning ko'pligi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yana mavzuni o'zgartirdi va mana bu savollarni so'radi. Sen uchun odamlarning eng baxtlisi kimdir? Namozini qasddan tashlab qo'ygan namozxonlar. Odamlarning eng badbaxti kim? Qizg'anchoqlar. Qaysi narsa seni ishdan qoldiradi? Olimlarning majlisi. Ovqatingni qanday qilib yeysan? Cho'p qo'limning barmoqlari uchi bilan. Garmsel eskanda va kun qiziganda farzandlaringni qayerga yashirasan? Insonlarning tirnoqlari orasiga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bundan keyin boshqa savolga ko'chib shunday dedi: Robbingdan nimalar istading? 10 ta narsa istadim. Ular nima? Quyidagilardir. Birinchidan, Allohdan odamlarning mol, dunyo va farzandlariga sherik bo'lishini so'radim. Alloh buni qabul qildi. Bunga dalilim esa Isro surasi 64-oyatida Menga mol dunyosi va farzandlariga sherik bo'l deyilgan. Va yana men ham bismillohsiz so'yilgan molning go'shtidan yeyman hamda foiz va harom aralashgan taomdan yeyman. A'uzu billahi minash shaytonir rojim deb aytilmagan mol dunyoga aralashaman. Jinsiy munosabatda ham a'uzu billahi minash shaytonir rojim deb aytmagan odamning xotiniga sherik bo'laman va undan hosil bo'lgan bola bizga itoat qiladi. Kimki markabiga minib harom yo'lni niyat qilsa, men ham minib o'sha odamga yo'ldosh bo'laman. Bunga ham Isro surasidagi 64-oyat dalildir. Ikkinchidan, Allohdan uy so'radim. Hammomlarni menga uy qilib berdi. Uchinchidan, menga masjid ber dedim. Bozorlarni menga masjid qilib berdi. To'rtinchidan, menga o'qiydigan kitob ber dedim. She'rlarni menga o'qiydigan kitob qilib berdi. Beshinchidan, menga bir azon bergin dedim. Musiqa san'atkorlarini berdi. Oltinchidan, menga yotoqda bir sherik ber dedim. Mast odamlarni sherik qilib berdi. Yettinchidan, menga yordamchilar bergin dedim va menga Qadariya mazhabiga mansublarni berdi. Sakkizinchidan esa, mening ham birodarim bo'lsin dedim. Topganini bekor narsalarga isrof qiladiganlarni berdi hamda boyligini gunoh ishlarga sarf qiladiganlarni berdi. Bunga dalilim Isro surasining 27-oyatidir. Darhaqiqat isrof qiluvchilar shaytonning birodaridirlar deyilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam so'zni bo'lib, agar aytgan so'zlaringga oyatlarni dalil qilib aytmaganingda edi, so'zlaringni tasdiq qilmasdim dedi. Keyin iblis davom etdi. Yo Muhammad, Allohdan yana tilagan narsam, men odamlarni ko'ra olay, lekin ular meni ko'rmasin. 10-dan, Allohdan men yana odamlarning qon tomirlarini menga yo'l qilib berishini istadim. Shu sababli men ularning ichida xohlaganimdek oqib yuraman. Alloh bu istaklarimning hammasini berdi. Men esa bu hollarimdan faxrlanaman. Shuni ham aytib o'tishim kerakki, men bilan birga bo'lganlar sen bilan bo'lganlardan ko'pdir va bu hol qiyomatgacha davom etadi. Bundan keyin iblis so'zini quyidagicha davom etdi. Mening bir o'g'lim bor. Uning ismi Atamadir. Agar bir banda xufton namozini o'qimasdan yotsa, Atama borib o'sha odamning qulog'iga peshob qiladi. Agar bunday bo'lmaganda edi, odamlar xufton namozini o'qimasdan uxlay olmasdilar. Yana bir o'g'lim bor. Uning nomi Mutaqozidir. Uning vazifasi qilingan yashirin ishlarni oshkora qilishdir. Masalan, bir qul yashirin ibodat qilgan bo'lsa va ana shu ibodatini yashirishga harakat qilsa, Mutaqozi borib uni turtadi. Oxir oqibat u Mutaqozi qilingan ibodatning oshkora bo'lishiga muvaffaq bo'ladi. Natijada o'sha qulning qilgan amalining 100 ta savobidan 99 tasi bekor bo'ladi. Birgina savobi qoladi. Sababi Alloh taolo yashirin ibodatga 100 savob beradi. Keyin mening yana bir o'g'lim bor. Uning nomi Kuhayldir. Uning vazifasi odamlarning ko'zlarini surmalashdir. Ayniqsa olimlar majlisida va imom xutba o'qiganida o'sha surma surilgan odamlar uyqulari kelib, ko'zlarini ochib o'tirish qiyin bo'lib qoladi. Natijada olimlarning so'zlarini eshitmaydilar va savobdan mahrum qoladilar. Qaysi ayol bo'lsa bo'lsin, u turib ketgan joyga shayton borib o'tiradi. Yana har ayolning yonida har doim bir shayton yuradi va unga qaragan odamlarga o'sha ayolni go'zal qilib ko'rsatadi. Ham yana o'sha ayolga ba'zi bir buyruqlar berib yuradi. Masalan, qo'lingni chiqar, ko'rsatib yur deydi. U esa bocha keltiradi. Qo'lini ochib, ko'rsatib yuradi. Natijada hayo pardasi yirtiladi. Keyin iblis payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga o'zining vaziyatini tushuntirishni boshladi. Odamlarni to'g'ri yo'ldan adashtirish uchun qo'limdan hech bir narsa kelmaydi. Men faqatgina vasvasa qilaman va xohlagan narsamni go'zal qilib ko'rsataman. Bor yo'g'i shu. Agar odamlarni zalolatga tushirish qo'limdan kelganda edi, unda la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deydigan va ro'za tutib namoz o'qiydigan hech kimni qoldirmasdim. Hammasini adashtirib qo'yardim. Sening qo'lingga hidoyat berilmagani kabi, sen faqatgina Allohning rasulisan va odamlarni yaxshilikka chaqirasan xolos. Agar hidoyat sening qo'lingda bo'lganda edi, yer yuzi hech bir kofirni qoldirmas eding. Sen Allohning bir hujjatisan, men esa jahannamga boradiganlarga bir sababman. Said bo'lgan kimsa onaning qornida ekanligida saiddir. Shaqiy esa onaning qornida ekanligida shaqiydir. Odamni said qiladigan Allohdir. Odamni shaqiy qiladigan ham Allohdir. Keyin payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam iblisga shunday dedi: Ey Abu Murra, sen Rabbingga tavba qilib Allohga qaytsang bo'lmaydimi? Jannatga kirishingga kofil bo'lar edim. Va'da beraman. Bunga javoban iblis shunday dedi: Ya Rasululloh, hukmga loyiq ish bo'lib bo'ldi. Qarorni yozadigan qalamning siyohi quridi. Qiyomatgacha bo'ladigan ishlarning hammasi bo'ladi. Seni payg'ambarlarning sayyidi, ahli jannatning xotibi va seni xalqning ichidan tanlagan va xalqning eng ulug'i qilgan Allohdir. Meni ham shaqiylarning sayyidi va jahannamliklarning xotibi qilgan Allohdir va u butun nuqson sifatlardan munazzahdir. Va oxirida iblis gapini quyidagicha bitirdi: Xullas, bu senga aytgan so'zlarimning oxirgisidir va aytgan gaplarimning hammasini rost aytdim.